Afg'onistonda yurgan payti bu bolani. Hozir Turkiyadagi rasmi. Hozirmi, qachonligi, lekin Turkiyadagi umuman boshqa rasmi endi bu. Bu yoqda o'sha qamoqqa tushgan odamlar bilan gaplashar ekan aytgan, "Sanlar bormagansan, men borib ko'rib kelganman bu yoqni." Abrorni yomon ko'rardik deyshapti hozir. Men haqimdagi gap, o'zim menga kelayotgan informatsiya o'sha ichkaridagi bolalardan. Yomon ko'rardik, 100% haq gapirgan ekan deyapti. Katibatul Buxoriy. Katibatul Buxoriy degan jamoa bor edi. O'sha jamoani amiri bor edi, amiri Salohiddin degan. Salohiddin degan amiri bor edi, o'sha amir otib tashalgan IŞİD tomonida. O'sha amirning o'g'li mana. Afg'onistonda yurgan payti bu bolani. Afg'onistonda yurgan payti bu bola mana. Afg'ondagi vaziyati bu. Hozir bu rasm, bu video bu o'zi. Bu rasm hozir mana shu o'tirgan joyi mahkama. Buni mahkama qilishyapti. Nimadan mahkama qilishyapti? Zino qilganlikda. Afg'onistonda bu bola o'zi og'zi bilan tan olyapti. Amirning o'g'li og'zi bilan tan olyapti. Ha, deyapti, falon tepalikka olib chiqdim, ishtoningni yech dedim, u ham rozi bo'ldi, undoq qildik deb zino qilganligini aytyapti. O'sha balani Turkiyadagi rasmi. Hozir Turkiyadagi rasmi. Hozirmi, qachonligi, lekin Turkiyadagi umuman boshqa rasmi endi bu. Bu joyda krutoy. Bulardagi o'sha holatni ichkarida ko'rgan bular. Bu yoqdan bolalarni jozibali qilib chaqirib jihod qilyapmiz, harbiy kiyimlarda o'tirib olib chiroyli gaplarni gapirayotganlar. Bu yoqqa ichkariga kirgandan keyin vaziyatni ko'rganlari bor. Keyin qochib chiqqanlari bor yoki qo'lga tushganlari bor. Bu yoqqa kelgandan keyin vaziyatni solishtirib ko'rib, rostdan tan olayotganlar bor. Tushunyapsizmi? Rostdan. U sotayotgan hamma joyda bor sotqin. U sotqinlikdan tashqari, ya'ni informatsiyani olish usullari bor. U boshqa usul endi. Masalan, deylik, men bir insonni qiynab informatsiya olish tarafdori emasman. O'zi mutlaq shunaqa qiynoqlar bo'lsa, unga chidamasan sotayotganlar ham bor. Lekin ichkaridagi vaziyatni sizdan ko'ra, mendan ko'ra yaxshi bilib, bu yoqqa kelgandan keyin uni xatoligini tushunib, to'g'ri gap, shu gap noto'g'ri deb aytayotganlar bor. Olim aka degan haqida, odam haqida gapirganman. YouTube'da eng ko'p prosmotr meni Abror Muxtor Ali sahifamda. Hozir 1.5 milliondan oshdi shu prosmotr. Tohir yo'ldoshining yonida yurgan odam, Telegram intil bo'lgan Tohirga. Hozir bu anaqada Zarafshonda menimcha chiqdi ham, chiqish arafasida deydi. Kalonkada o'tiribdi. Eng og'ir joylarda yurgan, yonma-yon yurgan. Bu yoqda o'sha qamoqqa tushgan odamlar bilan gaplashar ekan aytgan, "Sanlar bormagansan, men borib ko'rib kelganman bu yoqni." Qo'ysalaringchi degan. Men bilaman bu yoqdagi vaziyatni. Bu yoqdagi vaziyatdan qochib chiqqan odam, qochib ichkaridagi vaziyatni og'irligini ko'rgan. Samimiy, toza qalb bilan borganda jihod qilar ekanmiz, eng ulug' ishni qilar ekanmiz deb ichkariga kirganda shok bo'lib qolgan. Shumi jihod degan. Deganda Tohir, "Gapingiz ko'payib ketyapsiz" degan. Deylangiz semirib qoldi, ko'p gapirmang degan. Olim akaga. Keyin olim aka qarasa vaziyat og'ir. Surgan keyin o'tdi. Surib Afg'onga o'tgan, Afg'ondan Eronga o'tgan, Erondan qo'lga tushgan, keyin aytadi, qo'lga tushgan paytida o'sha kamerada o'tiribman deydi. Ikkita odam kirdi, amerikanslar. Ikkita amerikans kirgan. Kirib unga aytgan. Bilamiz sen bilan nima ish bo'lganligini, Tohir bilan o'rtangda bo'layotgan masalalarni ham bilamiz. Seni qo'lingga askar beramiz. Alohida jamoat tuz deyishgan. Pul bilan ta'minlaymiz, qurol bilan ta'minlaymiz. Tuzasan,
seni qo'llab quvvatlaymiz, to'g'riga qarshi yurasan degan. Deganda qilmasam-chi desa, qilmasang O'zbekistonga berib yuboramiz seni degan. U yoqda yurgan odamlarga, bu yoqdan chiqib ketganlarga O'zbekistonni yomonlash, zolim tog'ut deyishdan ko'zlangan maqsadlar bor. Oddiy gaplar emas bular. U yoqda yurgan bolalarga O'zbekistonga borsang tirnoqlaringni qo'parib oladi, oyoqlaringni sindiradi, qiynaydi, rosa qattiq qo'rqitish bor. Yo guruh tuzasan, tuzmasam-chi O'zbekistonga berib yuboramiz. Bu degani qiynoqlar yurti, og'ir mamlakatga beramiz degani ularni ichida. Esa olim aka o'ylab aytganki, vaziyatni ko'rib yaxshi ketganim yaxshi O'zbekistonga degan. Rozi bo'lgan, guruh tuzmagan. Amerikanslar nima uchun qo'llab-quvvatlayman deyapti. Bu odam tirik. Men inshaalloh bu odam bilan bir ko'rishsam, jonli muloqot qilarman rozi bo'lsa. Kelgan bu yoqda o'tiribdi hozir. Navoiy 47 da o'tirgan, bitta yaqin o'rtog'imiz, do'stimiz bilan o'tirgan. Azamxon aka darsga kelyaptimi bularga? Azamxon degan domla borlar, u kishi ham hozir chiqqan zonada ma'lum sabablar bilan o'tirgandi u kishi ham. O'sha ichkarida ko'rgan ko'p narsalarni. Mana shunaqangi vaziyatlardan kelib chiqishadi. Odam bolani qo'yib beraysizlarga? Katibati İmam Buxoriyning amiri Salohiddinning o'g'li. Kichik o'g'li Muhammad degani. Kichkina o'g'li, diska tekchiga yuribdi endi. Bu yoqdan borayotganlarga jihod, musiqa harom, undomda deyotganlarning o'g'li. Alloh subhanahu va taolo yuvatdan riyon kattar bunda aspekti chiqdi. Nima qildi? Kim aspekti yana? Xullas, quchoqlab nima qildi? Sal balandroq yubordi. Shetga o'tirdik. Tepa tagida makina shunday kichkina uychaga o'xshagan joy bor edi. Kichkina tovuqni emas, balandroq. O'shani tepasiga o'tirdik keyin. Xo'sh. Men nima yechib ishtonimni. Keyin birinchi unamadi. Keyin nima qilsam u ham keyin nima qildi yechdi xullas. Endi ilmiga amal qilmayotgan amir keyin o'zlarini ichidan odamlar chiqib, o'sha ichkarida hali bu videoni qiyatganlar biz O'zbekistondagi bolalar emas. Ushoqda turib qilishyapti. Mana amirning ahvoli, mana o'g'lining ahvoli, mana shunaqa gaplar. Haligi gap deganim gulli guliston emas u yoqlar. Orzu qilib havas qilayotganlar, jihodga ketyapman deyotganlar juda kir, kadarli, chang, g'ubor joyga ketyapti. Bilmaydi o'zi. Bu yoqdan chiroyli ko'rsataveradi. Lekin borgandan keyin qurbonlikka borib qolganligini keyin biladi. O'shuning uchun keyinchalik tavba qilganlarning ko'pchiligi vaziyatni ko'rib kelgan odamlar. Ichkarida yurib kelgan odamlar. Ha, ular biladi ular. Hozir ham hozir. Men ko'p suhbatlarda aytayapman, hozir oxirgi paytlarda Idlibda juda ko'p odam haqiqatni ko'rib bilib turibdi. Abrorni yomon ko'rardik deyishyapti hozir. Men haqimdagi gap, o'zim menga kelayotgan informatsiya o'sha ichkaridagi bolalardan. Yomon ko'rardik, 100% haq gapirgan ekan deyapti. Biz ahmoq bo'lib ularga ergashib keldik deyapti. Orqaga yo'l yo'q. Chiqaman desa otadi hozir. Puli ham yo'q qaytib kelishlikka. Qayta olmayapti, nima qiladi? O'tiribdi shu yerda. Alloh o'zini najot bersin.